Acum chiar poate dacă YouTube mi-a fac să se ușe, nu e să ia porc de fac cu cincelor, de moșcălor, dar iar tehnici din bără. Fac ca te la me, igă și indic campanie. Eu știu că o zi arat că am campanie, dar mă la rup, și-au văd la rup, o să te bără. Ba, o să mai o că bun și cu șubia că mai țin. Iar îmi s-o dolu rici de acolo. Am o igă și indic campanie, o să mai ceva, 30.000 işçisi var. Şunu taşak getiş. Var, daha var bu yanında, toplum bu yanında. Ben de rüzgatımız, şu yöne oturken kaç yıl arayına. Şu yöne hakim terle geldi. Dedi ki, bu yöne boş kalır, boş bir insanla gibi. Şu an oturken taşak getiş diye talep oluyor. Dedi ki, kız sayını, diğer gibi diye talep oluyor. Bunu bir öyle koşup geliyor. Eğer şu çekimde bu yöne aksiyası olsa, ne var öyleyiz? Buraya hakim buldum, beni hoşum geliyor. Diyor ki, Apple'da aksiyası bozuk olur. Ben işte boş kalmayayım lan bu kampanya. Hakim buldum, saçım geliyor. It is commonly known and has been widely reported on that the mayor of Tashkent Toshkent shahar hokimi Akfa Group'ning asoschisi va egasi yoda qisman egasi ekani hammaga ma'lum. Bu keng yoritilgan masala. Bu ma'noda uning kecha aytganlari yangilik emas. Bu yerda asosiy savol Ortiqxo'jayev hozirda Toshkent City'da yirik kontraktlarni olayotgan kompaniyalarda ham hissalarga egami? U avvalgi Toshkent City ma'muriyatini boshqardi, o'tgan yil apreldan esa hokim sifatida loyihaga bosh-qosh bo'lib kelyapti. Men eng avvalo Discover Invest shirkatini nazarda tutyapman. Bu shirkat 1-chi va 7-chi lotlar qurilishida ko'p million dollarlik kontraktlarni olgan. Bundan tashqari, Aqua Dream World ham lotlardan birida yirik kontraktni qo'lga kiritgan. Nomi tilga olingan har ikkala kompaniyalarni ham Aqua Group'ning odamlari boshqarishadi. Bu odamlar kompaniyalarning haqiqiy egalarimi yoki ularning orqasida boshqa odam? Bu o'rinda Toshkent shahar hokimi turibdimi degan savollarni o'rtaga chiqaradi. Menda bu savolga javob yo'q. Agar javob ha bo'ladigan bo'lsa, unda nega boshqa hissadorlarning nomlaridan foydalanildi va bu ma'lumot yashirildi? Then why is it that nominee shareholders were used and this information wasn't made transparent in the first place? I also think there's the issue of yana bir kompaniya bu Dream City. Ushbu kompaniya hozirda Toshkent City uylarini sotish bilan shug'ullanmoqda. Men Dream City'ning veb-saytini tekshirgan paytim uning domeni J United Group nomiga rasmiylashtirilganini aniqladim. Bu ham Jahongir Ortiqxo'jayevning kompaniyasi. Shu tariqa biz hokimga olib boradigan juda ko'p izlarni ko'rayapmiz, ammo hokimning Toshkent City'dagi manfaatlari qanchalik degan savolga hanuz aniq javob ololmayapmiz. Bu yerda muammo shu. Agar hokim davlat xizmatchisi sifatida qabul qilayotgan qarorlardan xususiy shaxs yoki deylik tadbirkor sifatida foyda olayotgan bo'lsa, bu yerda juda katta manfaatlar to'qnashuvi bor degani. Bu yerda hokimning ushbu kompaniyalarni boshqarayotgani yoki boshqalarga topshirganining umuman ahamiyati yo'q. U hukumatning qarorlaridan u yoda bu ko'rinishda foyda ko'ryaptimi? Shu ahamiyatli. Whether or not he's managing those companies on a day-to-day level is really irrelevant because if he stands to profit from public decisions made by his government, that's what matters. Man. Bu Toshkent City'ye rahbarlık kılışı başlayanda davranımız rahbarının takliflerinden ben 3 yılda bitirişim gereğiydi Toshkent City'ye. 3 yılda bitirişim gereğiydi. 700'den aşık investorlardan yaklaştı. O şu vakitte bu şehir zaten onu bulur ben iş alırdım. İş an geldi 3 günü taklif kılıp tavşadım. 700'den aşık investorlardan konuştuk. 700'den aşık investorlardan konuştuk. Bir ortası Çünkü bu joy cazibadorligi yo'q edi. Мне Россия плюс вчера создана эта компания после вчера. Но я могу показать вам проект осуществляется. Вы сами можете посмотреть. The idea that we accept any old rabble. Kim bo'lsa bo'lsin, investitsiya olib kelsin degan gap men uchun muammoli. Prezidentning nomi aralashgan, Toshkent City singari muhim bir loyihaga kim pul tikayotganining ahamiyati yo'q deyish nazarimda
o'z vazifasiga sovuqqonlik bilan yondashish deganidir. Bu investorlarga yomon signal. Men dunyodagi ko'plab ko'chmas mulk loyihalari bilan ishlaganman. Bu loyihalar pul yuvish o'choqlari hisoblanadi. Investorlarning kimligi bilan ishim yo'q deb aytish uyushgan jinoiy guruhlarga kelinglar. Bizning ko'chmas mulk sektorimizda bemalol pullaringizni yuving deyish bilan barobardir. Men investorlarning O'zbekistonga oqib kelmayotganini yaxshi tushunaman, chunki o'tmishdagi muammolar hammaga ma'lum. Ammo hozir ham ochiqlikka intilish o'rniga hech kim bilmaydigan kompaniyalar bilan ish qilish orqali investorlarga noto'g'ri mujda berilmoqda. Ya'ni O'zbekistonda hech narsa o'zgargani yo'q, hali ham o'sha shubhali, yopiq, maxfiy kelishuvlar amalda degan. Eski o'yin, yangi o'yinchilar deganday. The flavor of the new Uzbekistan, the same game, just new faces. Есть такой термин special purpose vehicle называется. Для того, чтобы обеспечить более эффективное финансовое управление этими проектами, налоговое обложение этими проектами, компании, главные компании создают специальные небольшие дочерние структуры, вот, в том числе гиперпартнерс. Она может быть создана на самом деле недавно, но она создана для того, чтобы более эффективно управлять этим проектом. Listen, I do think that the age of the investor does matter. Kechirib qo'yasiz. Investorning yoshi muhim. Agar siz 19 yashar bola boshqarayotgan kompaniya bilan ish qilayotgan bo'lsangiz, sizga men O'zbekiston tarixidan boshqa bir misolni beray. Yodingizda bo'lsa, marhum prezidentning qizi Gulnora Karimova ko'plab noqonuniy bizneslarga egalik qilardi. Xususan, telekommunikatsiya sohasida. Keyinchalik bildikki, telekom shirkatlaridan poralarni uning yoshgina yordamchisi olib turgan ekan. In a number of cases by her young assistant. Narxda berilgan. O'sha vaqtda siz ham olishingiz mumkin edi, boshqalar ham olishi mumkin. Tushunarlimi? Savol bormi?